Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Feliza va Feliza podcast, ya'ni mening birinchi proyektimda birinchi sonida ko'rishib turibmiz. Va bugun bizning birinchi mehmonimiz O'zbekistondagi eng chiroyli strimershalardan biri, Xorazmda nomer 1 bo'lgan strimershamiz Bonika. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Bonika, studiyamizga xush kelibsiz. Sizni birinchi sonimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Ощущениyalar qanaqa? Bemalol gapirsangiz bo'ladi. Bu meni birinchi podkastim, ya'ni birinchi marta siz taklif qildingiz bunaqa proyektlarga. Abdushiy rahmat, menga yoqdi bu ideya. Omad tilayman bu podkastlarga. Kattakon, Xudo xohlasa. Demak, do'stlar, shu Bonika aytganidek, birinchi podkastimda otilib, bu ham meni birinchi podkastim. O'zim hech qachon podkastda qatnashmaganman, lekin xohlagan bo'lardim podkastda qatnashishni. Hech kimni kutib o'tirmasdan o'zim boshlashga qaror qildim va sizni birinchi mehmonimiz deb tayinladik, chunki Xorazmga ketib qolaman deb qo'rqitdilar bizani. Shuning uchun ketib olmaslaridan birinchi syomkani ham oldik mana. Demak, savollarga o'tirsak bo'ladi. Da, men tayyor. Qani bo'lsa boshladik. Demak, Bonika ko'pchilikni qiziqtirgan savol. Menimcha streamimizda ham hamma so'raydi. Bonikaning hayoti va ijodi. Qachon tug'ilgan, qayerda tug'ilgan, kunlarigacha aytsangiz xursand bo'lardik, agar sir bo'lmasa albatta. Xo'p, men Bonika niki bilan kirganman PUBG ga, keyin stream yo'nalishiga. O'zi ismim Bonu. 2002-yil tug'ilganman, 4-iyunni yoz oyida. Men 1-iyun tug'ilganman. 3 kun o'tdi. Xo'p, 4-iyunda tug'ilganman. Xorazmdanligim уже ko'p odam biladi. Uni bilmaganlar uchun men Xorazmdan, men nechikisizlar? Zo'r. Oilamga keladigan bo'lsak, oilada 5 kishi bo'lamiz. Oyim, adam, 2 o'g'il ukam, o'zim. Men hayot o'zi polniy hayotim mobaynida faqat mana shunaqa sho'x, o'zi streamlarimdan ko'rsangiz sho'x qizman. Maktabga men 6 yoshimda borganman уже. Keyin maktabni tugatib, o'qishga 1-yil kirmaganman, 2-yilda o'qishga ham kirmaganman. Mana bu yil oxirgi yilim o'qishim. Keyin orada stream yo'nalishiga ham o'tdim. Ha. Demak, ismingiz Bonu. To'liq ismingiz shunda Bonumi? Da, Bonu. Lekin meni ham ismim Bonuda, lekin meniki Feruza Bonu. O'zi birinchi Feruza qo'yishgan, Feruzani o'zi bo'lmasligi uchun Feruza Bonu qo'yishgan. O'shaning uchun men sizni qanaqadir ismingiz boshlanishi bor deb o'ylabman. Demak, Bonuni o'zi ekan, ajoyib, juda ham chiroyli ism. Adashakanmiz. Demak, shu hamma so'raydigan savolga javob oldik. Ko'pchilik meni aytishardi, Xorazmlikmisiz? Yo'q, men Toshkent. Bonika Xorazmdanlar, o'zi xorazmlik streamershamiz bir donagina. Shu 2002-yil ekanlar. Demak, Bonikani o'qishlari haqida aytib o'tdilar. Iloj bo'lsa to'liqroq aytsangiz, nima bo'yicha o'qiysiz? Nima bo'yicha o'qishga kirgansiz? Men rus filologiya fakultetida, Toshkent jahon tillari universitetida 5-kurs talabasiman, ya'ni zaochniy o'qiyman. Уже bu yil oxirgi yilim ishlashni boshlaganimga, lekin 4 yildan oshdi men уже davlat ishida. Bog'chada ishlaysiz, adashmasam. Boya bitta obunachimizdan savol ketdi. O'z obunachilar bo'yicha savollar alohida boshlaymiz. Esimdan chiqmasdan aytmoqchi edim. Bonika opa rostdan ham bog'chada ishlaydilarmi deb so'rashibdi. Da, birinchi kurs paytimdan уже bizga ishlash mumkin. O'shaning uchun uyimiz yonidagi bog'chaga ishga kirib olganman. O'zim o'qigan, o'zim katta bo'lgan bog'chaga o'zim ishga kirib oldim. Hozir hamma ustozlarim o'sha yerda, men ham kichkina bolachalarni yaxshi ko'rganim uchun. Demak, Bonika bolachalarni juda ham yaxshi ko'radi. Shunaqa. Yaxshi. Bonikani hobbisi nima? Streamdan tashqari. Xo'p, streamdan tashqari meni eng yaxshi ko'radigan ishim bu ovqat qilish. Kuxnyada ko'p vaqtimni o'tkazaman. Yengilliklar qilaman. O'zi streamdan отдельно, mana shu pubg yo'nalishidan отдельно food blog yuritaman degan niyatim bor yaqin kunlarda. Yaxshi ko'raman shu ovqat tayyorlashni. Demak, food blogger bo'lish niyatingiz bor. Sport. Ajoyib, kelinlikka yaxshi variant. Hozirgi kunda lekin ovqat qilishni sevadigan qizlarimiz juda ham kam. Men ham oldin yaxshi ko'rardim, lekin streamga kirganimdan keyin ovqat qilish bo'yicha orzular deydimi, nimagadir pasayib ketganman-da, lekin havas qildim, ajoyib. Demak, Bonika, keyingi savol, global savol desak ham bo'ladi. Bonika PUBG Mobile'ga qachon kirib kelgan?
Xo'p, PUBG Mobile'ga men birinchi Lite'dan boshlaganman. PUBG Mobile Lite bor edi. U payt ko'p Lite telefonlar endi PUBG'ni o'zida qotardi. Men ham Redmi 6dami, o'shanaqa telefonlarda yurdim u payt. Rostdan, endi so'ramoqchi edim, birinchi device qanaqa, necha FPS deb. Da, shu 60 FPS edi menimcha, 50-45 mi shunaqa. Keyin u payt men o'qishga tayyorlanardim, repetitor qatnardim. Karantin vaqti. Da, karantin vaqtidan oldin edi. Qish paytlari shu примерно 6-sezonli edi. Bolalar o'ynardi. Har xil o'yinlar o'ynardi. Keyin otishmani o'zida men qiziqib borganman. Keyin qanaqa o'yin desa, shunaqa PUBG ustanovka qiling degan. Kursdoshlaringiz bormi? Da, repetitorga tayyorlangan bola hali esimdan chiqmaydi. Ilhom degan bola. Keyin o'shandan keyin ustanovka qildim. Shu bilan mana shu Ilhom degan bola yo'lda o'rganmani. Yo'ldan o'rgan, lekin mana Bonika bizada paydo bo'ldi Bonudan. Da, to'g'ri. Afsuslanmaysiz-ku, to'g'rimi? Da, lekin вообще afsuslanmayman, chunki men odamlarga ham aytardim. Mana shu yo'nalish tanlaydi, stream qilay deb shunaqa qilib keyin vat streamersham bo'lib ketdi. Men shunda 6-sezon Lite o'ynagan bo'lsam, где-то 3 sezonli shunaqa o'ynaganman, kam kirganman. Demak 2019 ga to'g'ri kelyapti, shunda Da, karantindan oldin edi shu. Qishlada shu 2019 adashmasak. Keyin da PUBG Mobile o'ziga o'tganim 9-sezonli edi menimcha. 9-sezon, shu men ham 9-sezon kirganman-da chunki. Demak, yaxshi, karantin vaqtidan sal oldinroq kirib kelgan ekanlar PUBG Mobile'ga Bonika. Demak, keyingi savolimizga o'tsak, boya o'zingiz aytib qo'ydingiz, birinchi device. Demak, necha edi? Redmi 6. Redmi 6 bor. Примерно 60 FPS bo'lar ekan. 60 FPS mi 45 mi, lekin nerealno qotardi u paytida. U paytda o'zida ham o'z PUBG jo'naqa emas edi-yu, kачестволari, narsalari jo'naqa zo'r bo'lmagan. Eplab o'ynaganman o'sha telefonda. 3 barmoq o'ynagansiz, to'g'rimi? Yo'q, birinchi boshlaganim o'zidan men 3 barmoqga o'tganman. Tushunganman chunki upravleniyadan to'g'rilashlarni mana shunaqa qilib 3 barmoqda o'ynaganman, birinchi o'ynaganman. O'zingiz o'rganganmisiz yoki tepangizda turib kimdir mamnaqa bo'ladi deb o'rgatib o'tirganmi? O'sha aytganimda shu Ilhom degan bola demak sizga o'rgatgan. Yo'q, o'rgatmagan, shu o'ynayin degan. Yo'l yorug' ko'rsatib o'rgatsak bo'ladi. Demak, Bonikani o'zi o'rgangan, lekin shu bolalardan ko'rib, Ilhom degan bolalar kursdoshlaridan ko'rib boshlagan ekanlar. Birinchi srazu 3 ta barmoqdan boshlagan ekanman. Qo'lima ancha vaqt, 2-3 oy 2 ta barmoqda mana bunaqa yurardim chunki. Demak, ajoyib. Demak, streamga boshlashingizga nima yoki kim turtki bo'lgan? Xo'p, stream yo'nalishini o'zi o'sha paytlarning o'zida u payt TikTok rivojlangan edi, bilsangiz. Faqat TikTok u payt emas edi, VPNsiz kirardida. Ha, VPN bo'lmasdi. Men hali esimda ikkita content maker bor edi. U payti endi qiziqishga video qo'yishardi. Saga degan bilan Rose degan. Agar taniysizmi? Yo'q, tanimasam. Sevishganlar. O'sha payt sevishgan edi. Endi bilmayman hozir qanaqa bo'lib ketgan. O'sha payt shularga qiziqib, men keyin bir ikkita videolar qo'yishni boshladim. O'zim ham har xil, TikTokga videolar qo'yishni boshladim o'yinlarimdan. Keyin o'sha paytida men streamerlardan Kirani ko'rardim. Birinchi streamerlardan Kira bizada. Kira hozir podrugamiz. Hop, Kirani ko'rib, keyin men aytganman shu paytda, oyim mana shunaqa narsa bo'lgan. Agar o'qishga kirsam, streamercha bo'lsam bo'ladimi deganman. Keyin oyim aytganlar, adindan so'radiganlar. Keyin o'sha streamercha bo'lish uchun ham uydagilar baribir xohish o'qishiga kirishim bo'lgan-ku. Qattiqroq harakat qilish boshlaganmisiz o'qishga tayyorlanishga? Chunki men buni qilardim. Kechqurun PUBG o'ynardim. Oyimga dars tayyorlatgandek ko'rsatardim. Opa, meni kechiring agar sirlar ochilmoqda. Chunki bu podkast hamma narsa real hayotdan gaplashyapmiz, rost bo'lish kerak. Kechasi men shunaqa PUBG o'ynardim-da, lekin oyim kelsa, svetim yonib turadi-yu xonamda. Sirazi telefon o'chirardim-da, sirazi kitob olardim. Lekin tayyorlanganman, nerealno zo'r tayyorlanganman. Bizani domlamiz ham zo'r tayyorlaganda o'zi. Shunaqa qilib, lekin men PUBG tashlamaganman. Demak, stream boshlashingizga Kira turtki bo'lgan desak to'g'ri bo'ladimi yoki o'zingiz kontent qilib qiziqib ketganmisiz? O'zim kontent qilib qiziqib ketganman, lekin streamercha bo'lish bizda ham normal holatligini menga Kira orqali yetib kelganda. Men normalniy qiz deb chiqishadi, yana nima degan xayol u payt bo'lgan, chunki Xorazmda ham mana shunaqa holatlar bo'ladi-da. Hozir ham kam. O'sha vaqtda o'zimni tasavvur qiladigan bo'lsam, demak, siz o'sha vaqtda siz tayyorlanayotgan vaqtda men ham o'qishga tayyorlanayotgandim, lekin men mashina uchun tayyorlanayotgandim. Chunki uydagilar, yo'q, birinchi qo'limda menda ham Redmi bo'lardi, birinchi iPhone uchun kurashganman. O'qishga kirsang, xuddi o'sha yili, 2020-yil iPhone 11 chiqqandi unda, 11 Pro Max chiqqandi, 11 Pro, 11 Pro Max, telefon beramiz deyishgan. Telefon uchun ancha kurashganman. O'sha vaqtda men ham kirib qolganman-da. Keyin birato'la shu o'qishga kirishim bilan 11 Pro Max birinchi
ikkinchi kuniyoq olib berishgan, sразу o'sha telefonda boshlangan menda. U payt 11 Pro Max ham 60 FPS edi adashmasam. Demak, yaxshi savolga to'liq ma'lumot oldik. Streamga oila a'zolaringiz, уже stream boshlaganingizdan keyin oila a'zolar, qarindoshlar qanday qarashgan? Qanaqa munosabat bildirishgan? Ha, bizda o'zi oyim постоянно men taraf eng yaqin podrugam mani mamasham. Da, полный поддержкада bo'lgan ekan. Da. Adamga keladigan bo'lsak, bizda adam akam, то есть biza aka deymiz. Akam ozgina qattiqqo'lroq bizda, серьезный insonlar. Hop, Родной akangizlar, to'g'rimi? akam adam. Adangizlar sizlarda aka deyiladi. Aka deyiladi, xorazmchalar. Akangiz nima deyiladilar? Aka bizda og'a deb aytiladi. Lekin men родной akam bilan yo'q, то есть og'am bilan yo'q. Katta farzand sizsiz. Da, Oila boshi. Hop, bizda qiyin bo'lgan narsa adamni ko'ndirish bo'lgan. Men o'zim xususiy universitetda tam menejer bo'lib ishladim. Shu streamga o'zim pul yig'moqchi edim kompyuterlarga. Ayrim ishlar o'xshamay qolib, o'tdan pul kelmadi menga. Undan keyin men baribir oxiri adamga yalindim. Aka, iltimos menga ishni aytib bering, men zo'r streamercha bo'lib ketmasam pulni qaytarib beraman deganman. Nima deganlar? Keyin men tiltga tushib qoldim. Endi pul kelish kerak bo'lgan, mablag' kelmasa, albatta stream boshlash qiyin. Da. Keyin bir kun yotdim, siqilib, 2 kun yotdim. Men siqilib qolaman-da shunaqa. Demak, chin dildan xohlagan ekansiz. Men plan qildim. Men shu oy boshlayman deganim o'xshamay qoldi-da. Keyin u odam planlarini shuncha o'ylab, men shu oy уже streamercha bo'laman degan payt o'xshamasa, men ovqat ham yemay уже bo'ldim. Ketdi. Mana shunaqa bo'ldi. Keyin oyim telefon qilib berdilar. Keyin men adam bilan o'zi серьезный qaraganlarda baribir kam gaplashaman-da adam bilan. Shunaqa серьезный bo'lganlardan keyin xarakterimiz javnaqa to'qnash bo'lganda qiyroq bo'ladi. Keyin bittada yig'lab o'rganman. Rozi bo'lmaganlari uchun. Da, aka o'xshamayman durtdi, men aytdim, "Asa o'qimayman ham" dedim. "O'qimayman, bo'ldi, всё" dedim. Hamma narsani yig'ishtiraman deb, "Всё, men ketaman" dedim. Keyin akam aytdi, "Yo'q, asa aytib beraman, necha so'm kerak" dedi. Shu aytdim, "Mana shunaqa pul kerak, 1800 lar kerak" deb aytdim. 1800 2000 kerak bo'ladi. O'zimda ozgina bor edi, endi 300 stories qolgani bor ekan. Keyin shu bilan kelib, kompyuterlarni yig'dirib, streamni boshladim. Demak, pul sizga berganlar, rozi bo'lib ko'ndirgansizlar. Da. Qarindoshlar qanaqa? Masalan, amma, xola, tog'a deganlaridek. Ular nima deyishgan? Ular boshida o'ylashgan, что men tam faqat ana blogerlik qilib, faqat raqsga tushib, nimadirlar qilib, befoyda blogerlarga o'xshab qolasan deb o'ylashgan, lekin bu stream yo'nalishidan normaliy baribir daromad olib kelsa bo'ladi. Buni вот o'zingiz ham bilasizmi? Men ishlagan davlat ishidan oladigan oyligimdan hozir men bitta streamda topiladigan pul yaxshigina, anchagina. Taraflama. Ular ham tushunishgan baribir keyin. Hozir qarasa yaxshi pul kelyapti Monikadan. Hozir bobom ham, даже bobomda ham Instagram bor, like bosib o'tiradilar. Telefonda gaplashsa aytib qoladi. Boboyizda. Da, adalari. Yo'q, adam adalari oylari o'tib qo'yganlar. Oyim adasi oyisi meni polni kuzatadilar. No, yosh ulug'larimiz ham mana bemalol like bosib ko'rib shuni поддержка qilishyapti, lekin biz yoshlarimiz nimagadir tushunishmaydi biz qizlarni. Qizlarning joyi oshxonada deyishadi. Shukurga nima deysiz? Qizlarning joyi oshxonadami? Ha, u narsa bir taraflama, endi qiz bola polibon oshxonada polibon bo'ladi, lekin qiz bolani hobbisiga baribir qarash kerak, o'zini qiziqishlari, dunyo qarashi boshqacharoq, boshqalardan ajralib turadigan qizlar bor. Masalan, men siz baribir nima desam, oddiy dunyo qarash, o'zbek kelinlaridan biz farq qilamiz, qizlaridan. Da, karyera degan narsalar bor, o'zing qiziqish. Men faqat stream yo'nalishida qolib ketmoqchi emasman. Oshxonada ham qolib ketmoqchi emasman. Da. Universalga. Da, o'zimning yo'nalishim, o'zim narsalarim, karyeralarimni qilib, keyin вот dalishi. Demak, hozirgi temamizga esimga tushib qoldi. Yaqinda bizada Zuhi degan qizimiz bor Instagramda. Zuhi 50kmi, 10kmi, uni ko'pchilik tanishadi Instagramda. Zuhi degan qizimiz bor. Ko'pchilikga yaxshi fikrlar yozishadi. Boyagi oxirgi videomizga ham komment yozibdilar. Shu qizimizni men yaxshi ko'rardim. Kontentlari menga yoqardi. Hozir ham u haqida hayt etmoqchi emasman, shunchaki bitta video qo'ydilar. Men ham bularga o'xshab streamercha bo'lmoqchiman deb meni rasmimni qo'ydilar, sizni rasmingizni qo'ydilar, Nigorani qo'ydilar-da. Keyin oxirida aytdilarki, что akasini chatini screenshot qilib tashlaganlar, что akasi aytganlar, yomon ko'zlar senga tushishini xohlamayman deganlar-da. O'shani qo'yib qo'yganlar.
bu degani biz akamiz ham rashk qilmaydi degani emas. Shu haqida gapiring demoqchi edim. Komment yozgan ekansiz. Menda komment mana bu narsalardan jahlim chiqadi to'g'risi. Chunki mana adam ham qattiqqo'l, mana kiyinishlarimga, men masalan u joyim bu joyim ochib yurmaganman shu paytgacha. Bu narsalarga men adam ham вообще qattiqqo'l. Kiyinishlarimga ko'pincha даже shim kiysam ham yubka kiysang kirgizishmaydimi deb turadi. Va shunaqalar odamlar. Вот bu narsaga qaraganda qizg'anish borasida masalan men endi men o'rangan qizdan hech narsa demayman. Men umuman men o'zim ham chunki bu narsani yaxshi ko'raman. Вот baribir bu bizning dinimiz. Dinimizga qarshi hech narsa emas, lekin o'ransa ham qaraydi erkak kishi qarayman degani. O'ramasa ham qaraydi. Qiz bolani o'zini tarbiyasiga, o'zini tutishiga, hamma narsasiga bog'liq. Вот sizga lishniy streamida lishniy odam lishniy gap etmaydi masalan, unaqasan, bunaqasan, menga etmaydi, to'g'rimi? Qiz bolani o'zini tutishiga bog'liq hamma narsa. Negativ kelishi ham, negativ kelmasligi ham. Shunaqa qilaman. Demak, ularning akalari rashk qilar ekanlar, xohlashmas ekan stream qilishlarini, sababi yomon ko'z ularga tushishini xohlashmas ekan. Lekin bizni ham akalarimiz bor rashk qilishadi, adalarimiz bor bizni ham rashk qilishadi, lekin odam bolalar qarayman desa, ko'chada yursa ham qarashadi. Magazinga chiqsangiz ham qarashadi, to'yda yursangiz ham qarashadi. To'yda tем более chiroyli bo'lib chiqasizlar qizlar. Yana bitta men aytmoqchiman qizlarimizga. Bizni bolalarimiz ham unaqa hammasi ham yomon ko'z bilan qarashmaydi, yaxshilari ham bor. Mana sizni qancha podдержка qilishadi ukalari, streamda, menda ham qancha bor. Men rahmat deyman shu bolalarga. Yosh auditoriyamiz yosh bo'lsa ham men bundan juda ham xursandman. Chunki shunaqa ukalarimiz bizni shunaqa zo'r podдержка qilishadi, shuni orqasidan biz mazza qilib stream qilib o'tiramiz. To'g'ri-da. Demak, o'zi bu savol boshida bermoqchi edim, gapdan gap chiqib ketib qoldi. Bugun kun tartibi qanday o'tadi? Kun tartibim menda aytganimdek uyg'onasiz. Uyg'onishimga keladigan bo'lsa, endi soat bomdod vaqtiga qarab uyg'onaman. Bomdoddan oldin uyg'onib, keyin shu yuraman kuni bilan. Ishim bo'ladi. Mana davlat ishida ishlayman dedim. Davlat ishiga обязательно 8:30da borish kerak. Ertalab bog'chaga. Завтрак tayyorlab beraman ukamga, отдельно tursa, отдельно. Shunaqa qilib, keyin ishga ketaman. Ishda bolajonlar bilan shu obedgacha shug'ullanaman. Men obedgacha haftada 3 kun ishlayman. Shunaqa yarim stavka ishlayman. Cherizdan ishlar ekansiz unda. Shunaqa. Keyin qolgan kunlar lekin bir xil payti men kechasi uxlamayman. Mana shu pabuk qiz hozir. Qiziki вообще berilib ketdim. Pabukni ham Вот kech uxlasam ham lekin shu ertalab turish kerak. Обязательно deb o'ylab shu. Demak, vaqtli turar ekanlar, ajoyib. Ko'pchilik chunki streamerlarning kun tartibi teskari bo'lib qolgan, deb men kecha stream qiladi. Kuni bo'yi uxlaydi, masalan, o'zimda shunaqa, bunga uydagilar normal qarashadi. Men ham sizda shunaqa deb o'ylab, shunga shu savolni sizga berdim. Yo'q, men streamni kechasi qilmayman-da. Mana aktivam endi 3 dan to 9 gacha shunaqalar bo'ladi. 4 soat, 5 soat stream qilaman, keyin u yog'iga o'ynayman, lekin baribir ertalab turish kerak. Turmasam bilasiz, qanaqa vayna bo'ladi. Baraka bo'ladi ham kunda. Oyim turadilar. Всё, agar bir kiradi, 2 kiradi, 3-marta ham kiradilar. Bonu edi. Keyin ketdi, idishda oxla tring bo'lib boshlaydi, keyin uyqu ham qochadi-yu. Keyin 4-sida bo'ldi, ko'rpani tortib olib chiqib ketadilar. Keyin baribir turaman. Zdrastiyada. Ajoyib, yaxshi. Hayot va ijodingiz juda ham qiziqarli o'tar ekan, menga yoqdi. Demak, уже kontent borasida savollar berishni boshlayman. Yo'q, undan oldin bitta narsa so'ramoqchi edim. Ko'pchilik streamerlikni oson kasb deb o'ylashadi. Bunga sizning fikringiz qanaqa? Oson kasbmi shunchalik pabuk o'ynab stream qilish oson kasbmi? Umuman. Men boshida o'zim ham o'tiraman mana shu kamerada gapirib o'tirsam, o'zi normal auditoriya yig'a olaman, unaqa boshqa narsa baribir men bu stream yo'nalishida qiz bolaga qiyin. Chunki men boshida tushunib ketishim menga qiyin bo'lmadi, chunki baribir tushunadigan odam tushunadi. Ko'p odam boshqalarga qildiradi, boshqalar menga ham yordam berishgan, lekin вот Apollon degan bo'lib, Furik degan bo'lib, menga podдержка bo'lib, men bu Steamlarim, narsalarim, hamma narsamni OBSlar, nastroykalar, вот yaxshi tushunadigan odam kerak. Tim bo'lib YouTube tushunadigan odam bo'lish kerak. Lekin men boshida o'zim nastroyka qilganimdan YouTube'dagi bloglar o'zi chiqaradi-yu, mana shunaqa OBS qanday nastroyka qilish kerak, o'shani ko'rib qildim. Ozgina o'xshamagan joylarni shunaqa yordam berishgan menga ham boshida. Keyin stream yoshi qiz bola uchun nimaga qiyin devoman, men aytardim, atrof muhitni anosiga qaramayman, fikrlariga. Men o'zim sensam bo'ldi boshqa. Da.
hid ora-orada menga bo'ladi. Keyin mana shu narsaga e'tibor qilmayman. Day pust deymanda, o'ylanaman baribir. Baribir odam ozgina siqiladi. Bu narsa menga ozgina og'irlik bo'ladi. Bosh taraflama. qiyin. Hid ko'tarish qiz bola qiyin. Lekin Instagramda videolarda chiqib qolishadi. Qizlarga oson. Ikkita hid tekis qo'ysa ham videolari rekka uchib yuradi. Biz esa qancha zo'r o'ynasak ham videolarimiz rekka chiqmaydi deyshadi bolalar. Nimaga shunaqa deb o'ylaysiz? Men o'zim ham rostdan ko'raman Instagramda. Assalomu alaykum deb qizlar chiqishadi, lekin prosmotr shunaqa zo'r bo'ladi, lekin shunaqa zo'r bolalarimiz bor, zo'r ana klachlar qilib video qo'yishadi, lekin rekka chiqmaydi. Nima uchun shunaqa deb o'ylaysiz? Xo'p, qizlarning orasida nima desam, publikda yaxshi o'ynaydiganlar kam. Yaxshi o'ynaydigan qizlar kamligi uchun ozgina qizi bola bundoq bir o'zini ko'rsatib o'yini normalniy bo'lsa, значит u zo'r o'ynar ekanman bu qiz, chiroyli ham ekan deydi. Baribir, lekin men aytaman, men o'zim tan olaman. Chiroy mana shunaqa narsalar baribir ro'l o'ynaydi. O'zingizdan ayting. Anasa qiz bolaning ovozi chiroyli bo'lsa, bo'ldi. Uni parasi уже publikda bor. Endi o'g'il bolalarda bo'lsa, соперничество ko'p. Ko'p hozir hammada device zo'r bo'lib ketgan. iPhone'larni ham har ikkita odam bittasida уже iPhone, shunaqa qilib kontentlar zo'r bo'lib ketyapti o'g'il bolalarda. Demak, sababiki qizlar kam bo'lgani uchun bo'yicha rekka uchyapti. O'g'il bolalarda kontent ko'p. To'g'ri javob deydiganlar ko'p bo'ladi. Mantiq o'ylasak, men xayolimga kelmagan ekan, lekin javobimiz to'g'ri. Demak, kontent yaratish haqida endi bemalol o'tsak bo'ladi. Birinchi savolimiz, streamga tayyorlanishlari qanday o'tadi? Qancha vaqt tayyorlanasiz? Nimalar qilasiz? Xo'p, streamga tayyorlanishda men boshida ishdan kelaman. 1 soat uxlab olaman deyman, baribir uxlamayman. Men bu telefon o'lgur, odamning vaqtini oladi. 1 soat, yarim soat o'tib ketgan bo'ladi. Bo'ldi, все, yarim soat uxlayman deymanda, keyin bugun streamda nima qilsam ekan deb keyin baribir o'ylanib chiqaman. Keyin все, ishdagi makiyajni o'chiraman, makiyaj qilaman по-любому. Makiyaj yangilanadi stream uchun. Ozgina qiz bola baribir o'ziga qaragani yaxshi. Shunaqa o'zimga qarab olib, keyin stream yoqiladi обычно. Yeydigan narsalar ham olib kelaman orada. Tekstlar. Shunaqa. Shunaqa qilib keyin stream yonadi. Yarim soatcha tayyorlanar ekansiz streamdan oldin. Makiyajim o'zi где-то 1 soatlar bo'ladi. Chizib qolaman. Yo'q, qarayman. Shunaqa. Ajoyib. Qiziq o'tar ekan. Demak, keyingi savol, o'zingizni boshqa streamerlardan farqli tomoningiz, не только streamerlar tomonidan farqli tomoningiz nimada deb o'ylaysiz? Nima bilan farq qila olasiz boshqalardan? Xo'p, farq tomoniga keladigan bo'lsak, men o'zi ko'pincha unaqa ajralib turishni yoqtirmayman, lekin har bitta odam o'zini kontenti bo'lishi kerak. O'zini ajralib turadigan, boshqalar ko'proq kuzatadigan. Men o'zi bir payt esingizda bo'lsa, ChatGPTda so'rash chiqdi. Mana shu streamercha qanaqa deb. O'sha ChatGPTda chiqqan, tam общительный deb. Tipa hamma bilan zo'r kelishib ketadigan deb shunaqa deb chiqqan. ChatGPTda keyin men o'ylab qarasam rostdan. Men tam chatlarni e'tiborsiz qoldirmayman. Obunachilar bilan slishkom yaxshiman. Tam ignor umuman bo'lmaydi. Menda ko'p aytishadi, ignor bor, unda ignor bor, bunda ignor. Unaqa qilmayman. Men hammasi bilan как будто bir semyada. Keyin kontentga keladigan bo'lsa, men ko'pincha TDM yo'nalishida boshida boshladim. Tam ironliklar bilan o'ynadim. Men Lemon degan tam tanishim bor, pakistanlik ko'p odam bizani bor. Sevishgan deb o'ylashadi bizlar, lekin yo'q. Biz просто kontent olganmiz. Kontent bo'yicha do'st ular. Lekin u bola sizni sevsa kerak. Bak bizdan tushunmaydi, ochib aytavering. Yaxshi ko'rib qoldi. Keyin o'sha bilan men endi u pokistonlik ekan, men lo'q qilsam bo'lar. Yo'q, unaqa qilmadim. Men to'g'risini aytdim, to'g'ri kelmaydigan narsaligim. Keyin o'sha bilan ozgina uzoqlashdik. Angliskida gaplashdinglar, to'g'ri? Angliskida. Shunaqa tanishlarim doim streamingizga kirsam yozib o'tirardi streamingizda. Siz bilan birga collab qilib bironta video qo'yadigan bo'lsak, sizni yozardilar, boni kadrlarda serdichka qo'yib qo'yardilar. To'g'ri, men ham shunaqa deb o'ylabman. Paraslar deb o'ylabman. Demak, kontent juda ham ko'p kontentlar qo'yasiz. Ko'pchilik qo'ya olmaydi. Men shaxsan o'zim ham YouTube'ga katta videolar qo'yishda ozgina vaqt oladi, chunki video montaj siz ko'proq qo'yasiz. Kontent g'oyalarini qayerdan olasiz? Kontent ideyalar ko'pincha o'zimdan chiqadi. Keyin ko'p baribir endi по-любому любой odam, masalan, bitta ideya kelib qolsa, uni oldin kimdandir ko'rganroq bo'ladi, masalan, TikTokda trend bo'lgan narsalar bo'ladi, shunaqa. Lekin o'shalardan olib, lekin o'zim ideyamni ham qo'shaman-da, u narsaga baribir. Mana shu joyi bo'lmaydi. Masalan, russkiy streamerlardan ozgina ideya oladigan bo'lsam, ularda ochiq joylar ko'p, masalan, gaplari, boshqasi. O'shalarni
o'zbekchiligimizga to'g'rilab kontentlar olib boraman. Hech ChatGPTdan so'raganmisiz? Video uchun kontent yasab ber deb. Yo'q, men unaqa o'zi ChatGPT bilan uni ko'proq aloqa Dugonamiz lekin. Men ChatGPT bilan dugonaman. Ko'p narsani, даже podkast bo'yicha ham juda ko'p maslahatlarni anaqadan ChatGPTdan olganman. Ideyalar ko'pincha o'zimdan kelib chiqadi. Undan tashqari keyin meni ideyalarimni mana boshqalarda ko'rib qolish holatlari bo'ladi. Men o'sha narsalarni men normal holat deb qabul qilaman-da ko'pincha, chunki men hozir u yo'q, nenormal meni ideyam chopdi desam, ana bo'ladi-da. Tipa o'zimga соперничествоni qo'rqqandek bo'laman. Eplasin, qilsin deyman-da, adaptatsiya deyman. To'g'ri, biz podдержка qilishimiz kerak. Da, to'g'ri. O'zbeklar начинающий игрокlar, streamerlarni men podдержка qilishni xohlayman. Lekin menga yozishadi bolalarimiz. Men shu videolaringizni qo'yib ko'tarilsam bo'ladimi deb ko'pchilik yozishadi. Men ham qarshilik qilmayman lekin. Qilmagan yaxshi, chunki ular ham voy mana shu opani qo'yib turib ko'tarilganman deb ular ham yaxshi vоспоминание qoladi. Sizlarga xohlaymanki, yomon yo'l bilan emas, bizni videomiz qo'ysin, yaxshi tomonlama qo'ysin, biz bilan do'st bo'lib qolsin. Ko'pchilik qo'yishadi, kibr, u yoq bu yoq deb bizni qo'yishadi, lekin rekka uchadi uni videolari. Hate videolar juda ham ko'p rekka uchishadi. Lekin men normalni qabul qilaman, chunki bizni aktivimizni ko'tarib bergani qolishadi. Lekin sizlar yaxshi tomondan ko'tarilsanglar, biz sizlarni yaxshi ko'rib qolamiz, sizlar bilan do'st bo'lib qolamiz yordam beramiz kontentinglar rivojlanishiga. O'shaning uchun to'g'ri. Hate sal kamaytirishimiz kerak deb o'ylayman, to'g'rimi? Demak, hech kontent qilgisi kelmay, stream qilgisi kelmay qolgan vaziyatlar bo'lganmi, holatlar? Da, bo'lgan. Ora-orada men streamni to'xtatsammikan degan narsalar bo'lgan. U payt qachon men bu endi streamercha bo'lgandan keyin agar men bor vaqtimni unga sarflaydigan bo'lsam, agar bunga stream qilmaganimda уже men bitta ishda emas, ikkita uchta maktab ishlarida ham ishlashim mumkin edi, oyligim yaxshi bo'lardi. Unda ham baribir maktab ishida. Вот stream yo'nalishida ham masalan daromad kelmay qolsa, или men aytayotgan planlarim o'xshamay qolsa, o'sha narsada men minusga kiraman deb, "Всё, menimcha meni yo'nalishim emas" degan men tiltga tushishni boshlayman уже. O'xshamayapti-yu, nima o'xshamayapti? Shunaqa o'ylanib o'sha paytlarda to'xtataman deganimda, lekin oyim meni o'shab qo'yganlar yana. Mana oyim meni podдержка qilganlar. "Nega o'xshamaydi? O'xshaydi, men o'zim qilib beraman. Puli kerakmi? Men o'zim qilib beraman." Shunaqa qilib oyim meni podдержка qiladi. Oyim ham shunaqa. O'ylaydi. Bu gaplaringizdan keyin oyingiz bilan tanishgim kelib qoldi. To'g'risi, Xorazmga ketishlaridan oldin bir mehmon qilishim kerak ekan oyingizni Toshkentda. Ajoyib, rahmat. Bonikani oylari, xursand bo'ldim podдержка qilganingizga. Shunaqa oylarimiz ko'paysin. Shunaqa sizlar qanchalik bizni podдержка qilsanglar, biz shunchalik yaxshi ishlab kelajakda sizlarni boqamiz degan bo'ladi. Demak, endi PUBG bo'yicha savollarga o'tsam ham bo'ladi. Demak, Bonikani hayot ijodi haqida to'liq ma'lumotlar oldik degan umiddaman. Endi PUBG bo'yicha sizni qiynashni boshlaymiz. Mantiqiy savol emas, oddiy savollar berishga harakat qilaman. PUBGdagi o'yin uslubingiz qanaqa? O'yin uslubi o'yin uslubingiz taktika desak ham bo'ladi. Ko'pincha masalan, qaysi kartada o'ynashdan boshlaysiz bo'ladi? Qanaqa pozitsiyalarda o'ynaysiz? Anaqa close fightda o'ynaysizmi yoki rushdami polni? Shu haqida aytib bering. Xo'p, PUBGda men ko'pincha endi klassik kartalar uncha o'ynamayman. Men ko'pincha ultimate'lar o'ynamaysiz. Yo'q, ultimate'lar ham даже o'ynamayman, chunki vaqtim bo'lmaydigan bo'lib qolgan so'nggi paytlarda. Ko'p vaqt oladi. Streamdan keyin уже PUBG kirish vaqtim bo'lmayapti. Kontent boshqa, shu uchun kirmayman. O'shaning uchun kiraman, tanishlar bilan bootcamp. Bootcamp. Bootcampda bootcamp ko'proq o'ynaysizmi? Men unchalik ko'rmagan ekanman bootcamp o'ynashingizni. Bootcamp ko'p o'ynayman. Keyin bootcampda o'zingiz ham bilasiz, ближнийda shu. Ближнийda demak полный rushda yurar ekansiz. Shunaqa. Lekin keyin turnirlar ham o'ynaganman. Oldin men turnir yaqinda ham turnirda yaxshi rezultatlar ko'rsatib keldinglar. Davron akalar bilan bo'lib o'tsangiz. Da, partim bo'ldi. Unda ham o'zi baribir endi hayajon bo'lar ekan, rostdan. Hayajon bo'ldi, lekin o'shanda ham uyaltirib qo'ymay, sharmanda bo'lmaylik mana shunda. Juda ajoyib rezultat ko'rsatdingiz. The best ayniqsa. Lekin e'tibor qilgan bo'lsangiz, endi boshqa qizlarga nisbatan yaxshiroq o'ynadingiz ko'rsatdingiz. Da, aptechka ko'tarib yurmaylik faqat. Yaxshi. Demak, Bonika ko'proq ближний bo'yda otishda yaxshi ko'rar ekanlar. Da, ближнийda. O'zimga yoqadi, uni azarti bor o'zi. Shu bittasini undan sразу boshqasi deyman-da. Bir xillarga Miramarga yoki Erangelga o'tib olib,
zajimlar qilishni yaxshi ko'rishadi. Yo'q, zajim. U bolalarda ko'proq Da, endi. da. Biz qizlar blижний bo'ladi, biz olib taqillatishni yaxshi ko'ramiz. Kulguli qilib aytganda. Demak shu. Keyingisi skvatda kim bilan o'ynashni yoqtirasiz? Kim bilan, masalan, streamerlardan olaylik, kim bilan o'ynashni xohlagan bo'lardingiz? Xo'p. Menga ko'pincha ham endi hozir ko'p qizlarga u qiziq emas. Tam donatorskiy akkauntdagi odam bilan o'ynash umuman qiziq emas. Menga o'yin yaxshi bo'lsa bo'ladi. Menga yoqqani Hasanbek Kesh bilan o'yin yoqdi menga. O'shanda Lapartien bo'ldi-yu, Hasanbek Keshning o'yinini ko'rib men vau dedim. Juda zo'r o'ynadilar. Keyin protiv komandalarda Zikoni o'yini yoqdi menga. O'zi Tushunarli. o'zi naблюдение ham qildik-da o'yinlarni. Shunaqa kuzatyapmiz, berilib ketdik-da u o'yinga. O'sha Yakudza team bo'ldi-yu. O'sha komandasi. Protiv tushdinglar sizlar Yakudzalar bilan. Da, protiv tushganda ham. Yakuzani emas, Zikoni o'yini sizga ko'proq yoqdi. Lekin yaxshi o'ynadilar Zikoro, albatta o'ynadilar. Men oldindan taniydim, bootcamplarda ham o'yinlarni o'zi Zikoni ko'pchilik biz bootcamper deb taniymiz-da, anchadan beri. Даже men birinchi kirgan paytimda ham bootcampdan boshlaganmiz-da endi. TDM Liviklardan emas, bootkadan boshlaganmiz. O'shanda ham o'sha qizil brigadkada yurardilar-da. Ertak Ziko edi o'shanda. Hali ham shunaqa. APG emas? Yo'q, hali ham ertak Ziko yaxshi. Demak, bitta skvatda Ziko bilan va package bilan uchinchi odamni kimni tanlaymiz? Uchinchi odamga menga spokойный bo'lgani uchun Lapardavron. Lapardavron, Bonika, Ziko, Hasan, package. Demak, mana shu sostav bo'lganda, menimcha aslan bo'lmas, sizlar yetib ketardinglar. Ajoyib. Endi biz turnirda hamma tasodifiy tushib qoldik-da. Sizlar ham tasodifiy tushdinglar, lekin jamoalar juda ham kuchli edi. 3-o'rinni oldinglar. Tabriklayman yana bir bor. Rahmat. Keyingi turnirlarda ham yana kutamiz shunaqa turnirlarni. Yana qatnashib, xudo xolisa. Men ko'proq kutyapmanki qizlarning o'rtasida faqat. Vashe zo'r bo'lardi. To'g'ri, qizlar ko'pchilik bizda endi o'g'il bolalar bo'lsa uncha urushmaydi, lekin qizlar bo'yicha faqat qizlar o'ynaydigan bo'lsa, ko'p konfliktlar kelib chiqadi deb o'ylayman. Menimcha, konflikt bo'lishi aniq, chunki qizlarda bitta narsa bor. O'ziga yaxshi gapirib turib, ana chiroyli muomala bilan, u yoqda уже tema. Mana shu qizlarda mana shu narsa. Keyin u narsani boshqa qiz bilib qolsa, baribir ko'ngliga keladi-da. Shunaqa narsalar ko'p bo'ladi qizlar o'rtasida. Lekin offline turnir bo'ladigan bo'lsa, ishoning, qizlar kelmaydi. Chunki juda ham turnirlarda ham. O'sha o'ynab beradigan odam yo'q. O'zi o'ynolmaydi-ki, barmoq bo'ladi ko'p qizlar. Shu narsalari bor. O'shancha offline bo'ladigan bo'lsa, menimcha qiziq o'tadi. Bor shu narsaga offline turnir. Mazza qilib o'ynab kelardik. Demak, Bonika eng yaxshi ko'rgan sezoningiz qaysi? Men eng yaxshi ko'radigan sezon bu Faraon kelgan sezon bo'lgan. 14-sezon. Boshrog'ida edi. Da, 14-sezon menimcha o'sha birinchi event bo'lgan, adashmasam. Uni tepaga tushadi. Event yo'q edi ungacha. Da, ungacha event yo'q edi. Event yo'q edi. Event ham qo'shildi. Resalka bor edi, lekin. Yo'q, resalka ham yo'q. Bir marta tushardik, o'lardik, bo'ldi, qaytib tura olmasdik. O'sha eventda bor edi resalka, o'tda o'lib, keyin pastga tushardingiz, lekin ana chaqirib oladigan yo'q edi resalka. Sal keyinroq qo'shildi. Keyinroq qo'shildi. U sezon menimcha hammamiz yuragimizdan joy olgan. Hozir event bo'lmasa, bilasizmi, oddiy o'ynolmaymiz. Livik Erangil уже qiziqarli bo'lmay qolgan. Keyin yana bitta sezon menga Godzilla bilan Kong kelgan sezon. Вообще zo'r edi u paytda. Uni anaqalari osmondan plaki eslab hozir. Godzilla hech qachon qaytmaydi. Lekin qaytsa ham qizig'i bo'lmaydi, qaytmay qo'yarsan. Qaytgan, brigaddan qaytarib o'zi default qilib bo'lishdi, iltimos. Yo'q, men sal qoldi pabuk tashlashimga, agar Haduk qaytarganida realni qiziq tomoni qolmasdi. O'zi pabuk o'ynashimizdan asosiy anaqalari skinlarida bizga yoqadigan skinlar. Kiyimidan уже bilsa bo'ladi. Lekin hozir ham brigadgani va men akkaunt obzor qilaman-da. Shuni qarayman orqasiga. Da, все, bu default brigadki ekan. Brigadka uzun variant. Oldingisi chunki to'qroq edi-da. To'q men bu yarki edi. Hozirgisi sal xiraroq ko'k rangda qilib chiqarishgan. Hadoklarni ham o'sha payti lekin men olganman. Hadokni men oddiy narsa sifatida bilasizki, epichskiy, ana deb. Boshida menda ham shunaqa edi. Hozir qarang, qadrli bo'lib ketdi mana shu narsalar. Lekin brigadga kelganidan ozgina xursand bo'lgan tomonim bor. Chunki ba'zida xafa bo'lib ketaman-da, mana bizni qurbimiz yetadi. Masalan, rent akkaunt olib o'ynaymiz, xohlasak akkaunt olib o'ynaymiz. Lekin ko'pchilik yosh ukalarimiz
oldimga kelib so'rashadi-da, brigadkangizni bering bitta ki, missiyangizni bering bitta ki deyishadi-da. Xursand bo'lib ketaman-da. Demak, chin dildan ular xohlashadi shunaqa akkauntlarda o'ynashni. O'zimga ham yozishadi, akkauntingizda bir o'ynab turing deb. Hatcha brigadga kelgani arzon bo'ldi-yu tushirish. Ko'pchilik bolalarimiz, ukalarimiz tushirib olishdi-da. Shuning uchun xursand bo'ldim. 10 tushdi ko'p odamga lekin. Ko'p yusiga, 10 yusiga ko'pchiligimizga, 10 yusiga tushdi. Kapitanlarni даже menimcha 2 martalab qaytarishdi. Kapitan o'sha bilan birga keldi-ku. Anaqa bilan. Infernolar ham qaytdi, lekin Infernolar donatorlarning pulini shilgan narsa bor. Inferno shilgan. Demak, mayli. Aha, streamda bo'lgan eng noqulay vaziyat. Shunaqa vaziyatga tushganmisiz o'zi qanaqadir? Voy, menda jinni vaziyat bo'lgan, ishoninglar. Qanaqa aytavering. Turnirni men kommentatorlik qilishim bo'lgan. Birinchi marta endi unaqa vaziyatlar bo'ladi orada. Taypan organizatsiya turniri edi. Keyin undan baribir endi kommentatorlik qilganim uchun shunaqa aktiv, shunaqa deb pul oldim. Keyin nechida 11dagi turnir edi. Senatorlarning komandasi bor, zo'r APGlar bor edi. Arkrit 721lar bor edi. Zo'r komandalar, zo'r kommentatorlik qilib bering, shunaqa dushidi. Menga aytdi, o'tirman, gapiryapman. Men o'zi bir xil payt streamda jag'im tinmaydi-da. Shunaqa aktivni gapirdim. 4-kartaga kelganida men shunaqa o'tirman. 78 dan 100 tami odam o'tirdi. U payt 20 minut edim. O'piranchi 20 minut. Senator ham reyd qilib yordi o'shanda, katta streamida. Keyin o'shanaqa momini ketaverganman, to'g'ri. Uxlab olganman bir marta. Gapirib o'tirgan joyda miyam o'chib qo'yganda, odam shunaqa bo'ladi, charchasi miyasi o'chadi, lekin ko'zi ochiq bo'ladi. Qo'limdan mana shunaqa ketaverganman deganman, uxlavordim deganman ki o'tirman, shu 4-kartaga sabrim yetmayapti-da oxiriga. Hali esimda shu senatorlar qoldi, yana 3 ta komanda qolgan edi. Taypan meni kechiring, svet o'chgan deganman deb o'chirib yuborganman. Demak 4-karta oxirida charchaganingiz uchun svet o'chdi deb bahona qilib. Men Taypanga lekin o'chirib yubordim. Ato men kommentatorlik qilishga kuchim ham qolmagandi-da, uxlab yubordim. Tim bo'li, charchagan bo'lgan. 11 tim bo'li. 11dan 1:30gacha davom etadi. Shu birla oxirgi karta shunaqa bo'ldi. Uxlab yuborganman. Eng noqulay vaziyat. Hozir pul haqida gap ketib qoldi. Streamerlar faqat reklamadan pul topadi deyshadi. Yana nimalardan pul topamiz? Shuni aytib bering o'zingiz. Vonika yana nimalardan pul topadi? Faqat reklama emas. Men qanchadir ham vaqt reklama olmadim. Reklama olsam aktivimga ta'sir qilsa, u yoq bu yoq deb. Menda eng zo'r podдержка bu meni obunachilarim bo'lgan. O'zingiz ham bilasiz, donatorlar bo'ladi. Qancha podдержка qilib menda bitta donator даже bitta tashlaganda 7 millionlab, mana shunaqa donatlar вообще kelgan menga. O'shandan men o'zimni bu streamimga kerakli narsalar shunaqa zo'rana qo'ya oldim-da o'zimga. O donat orqali pul topsa bo'ladi, reklama orqali, o'zi akkaunt savdolar, akkaunt rentlar, publikni просто vaqt o'tkazish deydigan bo'lsanglar, bay. Demak, streamerlar birinchi o'rinda biz reklamadan pul topamiz. Ikkinchi o'rinda donatda даже reklamadan ham ko'p pul keladi. Yodolga qizlarga, bolalarga ham juda ko'p summalar keladi. Azartga berilib ketsa. Hozir donat batirlar bor-da. Real Barsa, Mercedes BMW. Shunda masalan Real Barsa qiladigan bo'lsa, qilib qo'yishadi, Realchilar pul tashlashadi, Realchilar kam tashlab qo'ysa, уже Barsachilarning chestiga tegadi, keyin Barsachilar pul tashlaydi. BMW Mercedes вообще Qudratda men подписчикman, Qudrat bor. O'zi chiqardi, o'sha donat batirlar chiqarishdi, keyin boshqalar chiqib ketdi-da. O'sha donat batirda ko'ryapman, Qudratda streamda o'tiribman, azartga berilgan donatorlar, ishoning menimcha bitta streamida bir 50-60 million ishlavordi. Shunaqa azartga berilib ketishdi. Faqat qizlarga emas, o'ylamanglar, bolalarga ham shunaqa donatlar keladi. Yaxshi zo'r bo'lgan. Endi o'sha bola BMW olmoqchi yaqinda. Rost. Qudrat, qachonlardir kelasiz ana. Yaxshi bola, bizga ham reyt qilib turadilar. Demak, hozirgi kundagi content makerlar haqida fikringiz PUBG bo'yicha. Content makerlar hozirgi kundagilar shu обычный oddiy hamma chiqadi, shu o'zini yo'nalishida, o'zini anusida lekin men endi nimani yomon ko'raman bilasizmi? Bitta odam bilan bitta odam hype narsa qilgan. Urishtirish. Hype narsani shunaqa yomon ko'raman, lekin bu siz ham ko'tarilib bo'lmaydi deyalar, bu ham to'g'ri. Odamlarni o'zi o'yindan ko'ra, masalan, bitta odamni zo'r o'yinidan ko'ra hype temaga qiziqib ketadi. Qachon mana shu odam urar ekan deb, ur deb kommentariyada. Mana shunaqada hype narsaga odamlar qiziqib ketyapti. O'yinlar chetda qolib ketib.
lekin iltimos Rostdan to'g'ri. o'g'il bola endi o'g'il bola qilsa to'g'ri tushunsa bo'ladi, lekin qiz bola hype temada chiqishi bu shunaqa deb o'ylayman. O'zimiz ham tushib keldik yaqinda, o'shanga o'zimga tegib ketdi. Yaqinda Imron bilan ochishdik. Yo'q, unaqa hype emas. Qanaqa? Mana bunaqa bo'ladi. Bilasizmi, qizlar o'rtasida ham bitta bir qiz bilan keyin bitta anasi urushadi, so'kishadi, yomon gaplar qizlar ishlatib tashlaydi. Ismlari nima edi? Oxirgi urushganlarida hozir. Gulimidi? Amal bu joylarni kesib tashlaymiz, qo'ymaymiz. Yaqinda o'zingiz ham qo'yuvdingiz-ku storieslarga, yomon urushuvdi. Вот mana hype narsasi mana shu narsa bo'ladi. Men TDM yo'nalishida men полный handcam bilan, to есть handcam bilan o'zim chiqa olaman, yuzimni ko'rsata olaman, yonida o'tirib o'ynay olaman, lekin u qizni o'zi o'ynamaydi. O'zi o'ynamay, o'g'il bola o'ynaydi. Keyin mana shu narsani уже tema qilib olib chiqyapti-da. Men yuzga uraman, hypedan u qizni aktivi нормальный bo'lib qoldi. Rekka chiqib videolari. Yordam berdi aktivi ko'tarilishiga. Mana shunaqa narsa-da. Lekin hype o'rniga ham boshqa narsa o'ylab topganda. Вот sizlar aytayotgani menga tegdi do'st. Yo'q, u kontent boshqa, unaqa Men o'shani aytmoqchi deb o'ylaman. Yo'q, real urushgan hype qilishi boshqa-da. Instagramda. Da. Lekin gapingiz ham to'g'ri. Nimaga? Biz o'sha oxirgi videoga yana qaytaman. Imron bilan bo'lgan videoda Nigora va men Imron bilan ochishimiz kerak edi. 2ga 1 ochishimiz kerak edi. Men o'zim unaqa videoga. Unaqa hype emas yo'q. Xullas, birinchi videoyimizda Imron kirib keladi. Biz o'shda rostdan ham ochishamiz 2ga 1 deganmiz. Birinchi videoda o'sha videomiz 1,5 million prosmotr bo'ldi Instagramda. Odamlar juda ham qiziqishdi, kutishdi. 15 mingta like xohladik. 15 mingta like bo'lsa keyingi videoni qo'yamiz dedik. Lekin 25 mingtalab like bo'lib ketdi. Keyingisida ochishganimiz esa 1 millionga yetib bormadi prosmotri. Rostdan ham ochishganimizdan ko'ra bu yoqda bir-birimizni gaplashib hype qilganimiz, chunki hozirgi zamon talab уже hype bo'lib qoldi. Hype chunki odamlarga yoqadi. Agar odamlarga hype yoqmaganida yoshlarimiz ham unaqa hype videolar qilib chiqishmasdi deb o'ylayman. Unaqa hype bilan, lekin men aytayotgan hype razniца. Men rozi emasman, chunki men вот menga ishlayotdi video, gapirib ishlayotdi har xil gaplarni, o'zicha tam mana bunaqa deb. Men u realni ko'rishadigan bo'lsam, u hype'ni ham, o'zini ham o'zi kichkinagina bo'lsangiz. Вот mana shunaqa narsa-da. Yo'q, mayli, hype bu temasi bo'yicha yopamiz. Lekin iltimos qilardik hype'ni kamaytirishni, odamlar ham hype'ni yaxshi ko'rmasligini, mana tomoshabinlardan iltimos qilardik. Demak, keyingi savolimiz qiziqarli savollarga o'tamiz. 3-4 ta qiziqarli savollarim bor. Pabukda bitta narsani o'zgartirish imkoniyati bor. Siz nimani o'zgartirasiz? Nima desam? Masalan, birorta kartani olib tashlashingiz mumkin, birorta arujani olib tashlashingiz mumkin, yoki qanaqadir aruja qo'shishingiz mumkin, yoki qanaqadir skin qo'shishingiz mumkin. Bitta narsani o'zgartira olasiz. Shunaqa imkoniyatingiz bor. Tasavvur qiling, Pabukda ishlayapsiz anaqa menejerlari bilan. Xo'p. Unga keladigan bo'lsak, men o'zimga yangi karta qo'shardim. Yangi karta qanaqa bo'lardi? Sanku o'xshash. WoW kartalar ham ko'payib ketdi bundan qarasa. Hozir yaratsa ham bo'ladi. Yo'q, boshqa narsani o'zgartiramiz. Old narsalar qaytib kelishini to'xtatardim. O'sha old narsalar. Endi boshqalarni polностью bloklardingiz. Egoist bo'lgim yo'q. Lekin akkauntlarni narxi ham mana shunga qarab o'zgarib ketyapti. Oldlarni ham oldiga qolmayapti. Lekin o'sha-ki, o'sha narsani o'zgartirardim. Bu narsani men ham xohlardim. Yo'q, menimcha hamma xohlaydi, chunki qizig'i oldligi. Qiziq narsasi, skinlarini, akkauntlarini qiziq nuqtasi bu uni oldligi, qaytib kelmaganligi. Bemalol bu joyga borib maqtanardim. Menda u bor, qaytib kelmagan. Mana shu payt kirganman deb o'shandan bilishadi, baribir odamlar. Hozir bizda eng old qolgan narsalardan Babe bo'lyapti, Hadok bo'lyapti, Skitales bo'lyapti. Shunga o'xshashlar. Lekin brigadkani ham yomon qilishdi, obrazini tushirib. Yaxshi ham qizil, o'shanga o'xshashlari qaytmadi. Bitta mashhur streamer bilan kontent kollab qilish imkoniyati bor. Kimni tanlaymiz? Chet ellikmi ili yo'q o'zimizdan? O'zimizdan. Mayli, bitta o'zimizdan tanlang, bitta chet elliklardan tanlang. Men lekin chet elliklarni uncha kuzatmayman. Ko'pchiligini tanimayman ham. Xo'p, chet elliklar keladigan bo'lsa, o'zi ular tam videolarda zo'r o'ynaydi-yu, bilasizmi, 100 ta kill qildim deb o'sha odamlarni qiziqtiradi. Men buni prosmotr. Lekin mana вот men Lemon bilan o'ynadim, ishoning. Mana ikki barma podrugalarim ham yaxshi o'ynaydi. Ma'lumotlar chiqib ketadi. Voy, deyman, qanday bu videoda men unaqa-yu deyman-da. Xo'p, chet elliklar bilan collab qilganda men
o'sha Fayt bor, YouTube Fayt degan. Ko'p odam Fatih Fatih deb, emasmidi? Ha, mana ko'p Fatih odam deb Fatih deb taniyman. o'qiydi, lekin u o'sha Fatihni pokistonlik versiyasi. Nega o'xshab Ha. ketadi? Ko'p odam xato o'qiydi. O'sha bilan collab video qilardim. O'zi qilganman ham aytgancha, to'da ham o'ynaganman ular bilan. Demak yana bir Hech bor kim uni o'zi tanlagan bilan-da. bo'lardingiz. Na. O'zimizdanchi kim bilan collab video qilishni xohlagan bo'lardingiz? Xo'p, o'zimizdan collab qiladiganlarni ko'p o'ylaganman, lekin mana shu taraflama ultrani вообще hurmat qilaman. Ultra masalan 1 million уже 1 million bo'lib ketgan. 1 million oshganlar ultrani ko'pchilik hammamiz hurmat bir qilamiz. bir og'iz aytaman, mana shu videoni ishlashni yuboring desam, bo'ldi, bugun vaqtim yo'q, ertaga. Ertaga именно o'sha vaqtda kirib beradilar borib, от души yuradasiz. Biz sizni hurmat qilamiz. Da. Endi u bilan collab qilganman, yana kim bilan? Shaxsdagi hisobga olinmaydi, PUBG o'ynamaydilar. Yo'q, olinadilar. Streamer. Baribir uni Men streamerlar вот collab qilgim kelgan Fezot og'a bilan и Shaxsdagi bilan, lично o'zi bilan stream qilgim keladi. Shahzod aka ham xuddi ultradek. Mana biz ko'p gaplashib turamiz collab bo'yicha. Даже men ulardan video so'ragandim, challenge bering deb. Afsuski qo'ya olmagandim u videoni, chunki vaqtim to'g'ri kelmay qolgandi. Menga spesialni katta kadrlarda xohlasangiz gorizontal, xohlasangiz vertikal tashib beraman deb erinmasdan so'rab tashib bergandilar. Boshqa chet davlat deydi. O'shanda men ham aytdim, shunaqa katta video qo'ymoqchiman Shaxsdagi, mana shunaqa donat qilgandek qilib ideya kelib qoldi. Men ultra bilan xuddi shunaqa video qo'ygandim, normal 90 ming, 100 ming katta video. Shunaqa prosmotr ko'rgandim. Shaxsdagi bilan qo'yganim ham 50 mingdan oshdi shekilli prosmotr bo'ldi. Rahmat deymiz Shahzod akaga, ultraga bizani ijodimizni jiddiy qabul qilib, joyida atvet berganlarda xursand bo'lganman. Kibr yo'q. Yo'q, yoshlarda hamaki. Aslanboy bilan kontent qilishni xohlagan bo'larmidingiz? Aslanboy bilan Baribir chunki Aslanboy meni birinchi tanigan streamerlarimdan-da, anaqa. Meni birinchi tanigan Aslanboy ular bilan Senator bilan men birinchi senator kuzatganman, chunki uni O'zbek Silo degan narsada Da, u narsadan keyin. Da, o'shandan keyin undan keyin men Yakudzani tam spokойный, lekin yosh bo'lishiga qaramasdan yaxshi anollar olgani menga yoqqan. Zo'r o'ynardi. И Aslanboy bilan keladigan bo'lsak, Aslanboyni men bitta narsasini kuzatdim, kamerada, вот streamlarda boshqa odamlar hayotda vosh jiddiyroq hayotda. Men o'sha landa ko'ryapman, menga intervyu beryaptilar, intervyu oluvdim-da. Ko'zga ham qaramaydi даже. Shunaqa gapiryapman, temalarga qarab, men uyalsam bo'layoq. Keyin zo'r dedim, yaxshi ekan. Baribir odam qiziqtirish uchun nimadir tanlash kerak-ku. Aslanboyning ko'pincha shunaqa sho'xliklari bilan ko'pchilikning yoqadi. Lekin realda boshqacha. O'sha biza streamga kirib kelgan paytimiz eng primelardan Aslanboy, Yakudza и senator edilar-da. Da, shunaqa edi. Meni birinchi taniganlarim shular edi. U paytda lekin anular ham bor edi, вот. Black Ninja deganlar bor edi. U TikTok'lar menimcha Aslanlardan ham. Men endi TikTok'ga kirmasdim-da, o'shaning uchun faqat YouTube, Instagram bo'lgani uchun ularni o'sha men aytgancha men TDMlarga u paytda hamma TDMlarga podpiska tashlaganman men. Hali TDMlarga ko'p qiziqqan ekan. TDM boshida o'shani burishtirdi. Streamdan tashqari yashirin talantingiz. Streamdan tashqari yashirin talant, men sportni yaxshi ko'raman, basketbol, voleybol, ham futbloger, ham sport, ham bog'cha opa, lekin talantlari juda ko'p ekan buniki ajoyib. Shaxmat bo'yicha yaxshi o'rinlar, shaxmatni yaxshi ko'raman. Men shaxmat bo'yicha yaxshi o'rinlarni olganman, даже Urganchlarga polniy borib. Yaqinda biz bitta bolamiz chempion bo'lib keldilar-ku. Ismlari uzr esimdan chiqib qoldi, lekin juda ham xursand bo'ldim. Xitoyliklarni yutib kelibdilar, O'zbekistonning sha'nini ko'tarib, menimcha ko'rmagan bo'lsangiz, Instagramda rosa chiqyapti menda. Sport, talant desam bo'ladi. Ekan raqsga tushish. Shu balani bering, mana u qanaqa edi? Balani bering, menga jon apada. Xorazmlar juda ham chiroyli raqsga tushadi. Men Xorazmlikdan Xulqara bilan juda ham yaxshi ko'raman. Qo'shiqlari, raqslari. Shovotdan ular ham. Siz tarafdan. Mana talant yana. Ajoyib. Xorazmliklar qila oladi nima. Demak, raqsga tushishni ham yoqtirasiz. Raqsga tushish, sport, shaxmat, ovqat pishirish. Yana nima desak bo'ladi? Bolachalarni juda ham yaxshi ko'radilar. Da, shunaqa. Demak, Bonikaga keyingi savolim stream sniperlar haqida fikringiz. Stream sniperlar, menimcha stream sniperlar siz bir xil payti qiziq bo'lmaydi streamlar menda. To'g'ri.
chunki o'shalardan qochaman, o'shalar bilan urushaman, shunaqa bo'ladi. Lekin stream sniperlar ham ikki xil bo'ladi. Bittasi meni yaxshi ko'rib, opa, voy men sizni o'ldirdim deydi. Xursand bo'lishadi. Narigisi bo'lsa, ertasi kuni все video ketdi. Orqangizdan otib qo'ygan bo'lsa ham. So'kib video qilgandan yomon ko'raman. Birinchisi o'sha. Bo'ynikani yo'qfordim, komandasi bilan deb chiqishadi. Da, mana shularni unchalik yoqtirmayman, no, ularni ham tushunish kerak. Ular, vot hali aytganim uchun. Da, hype narsa bor, mana shunaqa. Voy, bo'nyam, sakrab. Stream sniperlar haqida fikrim ijobiy, o'sha ular siz baribir qiziq bo'lmas, ularni ham tushunish kerak, ular ham content qiladi stream sniperlar ham. Lekin bo'ldi to'xtat degan vaqtda ham to'xtatmaydigan stream sniperlar rang, masalan, rangga chiqayotgan vaqtda ataydan o'ldirib kelsa bu narsalar вообще og'ir bo'ladi. Streamerlar chunki harakat qilayotgan bo'ladi. U paytda o'sha narsalarda minus, lekin qolgani yoqadi. Mana horror degan stream sniperim bor, o'zim kecham bo'lib qo'ygan, родной deb. Nima uchun shular stream sniperlikni tanlashadi deb o'ylaysiz? Xo'p, o'zi bunda olib qaralganda ko'p odam kontentini boshini stream sniperlar bilan boshlaydi. E'tibor qilsangiz, endi biz masalan yo'nalish topib ketdik-ku boshidan stream. Lekin ularning kontenti stream sniperlar taniqli odamlarni o'ldirsa, ularda face bor masalan, o'ldirgan odamda face bor. Voy, men bu Lapardavronni uribdi deydidan va deydi like bosib qo'yadi. Qiziq bo'ladi. Mana даже prosmotrlarni o'sha orqali yig'ishadi-da, masalan, вот oksigenlar bor edi, flexlar bor edi, polniy yakudza, tam aslanboylarga u old paytlar, prime paytlar. Вот, shularning orqasidan masalan ko'tarildi desa ham bo'ladi. Shular videolar qilishda yaxshi ko'tarib beradi stream. Stream sniperlar bir xil paytda yangi chiqayotgan streamerlarni aktivini normal ko'tarib beradi. Da, masalan, ana bor edi mana. Geraklni bilaman men. Stream sniperlikda hozir o'zi ham streamer. Men ko'raman, shunaqa. Boshida men beshik payti o'sha bolani ko'rardim, mana anavlarimga lobbilar bo'ladi-ku, bu lobbilar sentrda ochish. O'shalarga kirib yurardi, qarasa video qo'yapti. Malika degan streamershamiz bor. O'shalarda qo'ydi, bosh qildi, zo'r prosmotr ketdi. Keyin polni yana siz bilan kontent. Zo'r, mana hozir 60 ming, 70 mingta bo'lib qo'ygan. Ajoyib, kontentlari juda ham zo'r, shortslari ham. Ko'pchilik bizani mani streamingga kirishadi. Gerakl boshqacha edi, Gerakl boshqacha edi. Gerakl bilan doim aytib kelganman. Biz opa-uka deymiz-da, даже doim menga yozadilar. Da, Gerakl mendan 1 yoshga kichkinalar. Liba tengmiz 1 yosh. Baribir Filizopa deb menga murojaat qiladilar-da, hurmat qilib. Shu menga video qilishlaridan oldin boshidan menga yozganlar-da, so'rab video qo'ymoqchiman. Qanaqa? Doim har bitta video qo'yganlarida ko'ring, yaxshi chiqdimi, sizga yoqdimi deb so'radilar. Qaysi joyda xunur ochib qo'ysam, chunki doim anaqa sharhlayotgan paytim, TDM sharhlayotgan paytim ovqat yeb o'tiraman deb. Doim shu joylarni topib qo'yishadi deb bolalar. Endi ovqat yeb o'tirgan, o'shaning uchun so'radilar. O'shaning uchun Geraklni muomalasini men juda ham yaxshi ko'raman. Hamma stream sniperlarga qaraganda muomalasi juda ham zo'r. Rahmat Gerakl. Boshida normal menga aktiv yig'ib berganda. Zo'r. O'zi ko'p odam shunaqa, masalan, biz o'zlarimiz masalan community bilamiz, что kim bilan kim boshqa para yoki boshqa narsa, lekin chetdan ko'rgan odam bitta video para deb o'ylash. Boshiga qachon to'yingiz bo'ladi? Lemon bilan pokistonlik bilan qachon to'yingiz bo'ladi deyshadi. Daman Pokistonga erga tegaman, mana shunaqa qilib, ha? G'arazimdan. Demak, siz uchun nomer 1 stream sniper. Men uchun nomer 1 stream sniperlar. Keling bitta vaqtda aytamiz ikkalamiz. Men o'zimnikini o'ylab olaman, ichimda siz o'zingizga o'ylab olasiz. Bitta vaqtda mana aytamiz 1 2 3 ga. Tanlab oling. 1 2 3 Oksigen. Horror content qilmasa ham bor, content kam qiladi. U lekin stream sniperlarni yorib qo'yadi. Men shunda ochaman lobby, birinchilardan kiradi. Stream sniperning eng yaxshi tarafi o'zi mana shuda, birinchi kirishi, tezligi. Shartda kiradi. Nima yonimda o'tiribsanmi sen? Nima lobby ochgandan keyin mana shunaqa. Oksigen o'zi yaqin-yaqin men lobbilarimga kirishni boshladilar-da. Bir kuni o'zim u bolani tanirdim, xohlardim streamimga kirib stream sniperlik qilishni. Bir o'tgan eventda, men qasrli event bo'ldi-ku, o'shanda men tushdik biz, lobby ochib berdim. Anaqalarimga oksigen ham kirgan ekan, men fake deb o'ylabman, lekin o'zi bo'lgan ekan. Qamish ikkita sherigim yopilib ketdi. Bitta sherigim ham nok bo'lib qoldi, oksigen nok qildi. Va oksigen bizni stream sniper qilyapti 5 sekundda sanjashgan. Keyin sakrashayotgan ekan. Men birinchi etajda edim, ular ikkinchi etajda edi. Sayrexda sherigim, Sayrix aytadi, "Opa, ochishmayapti, meni ko'taring" deyishyapti-da. O, rahmat, yaxshi stream sniperlar ham bor ekan deb xursand bo'lib. Da, oksigen menda ham bo'ldi. Oldiga borib, endi ko'tarmoqchi edim. Ko'tarayotgan momentim otib tashab,
o'shani video qilib chiqdilar. No, menga bu narsa yoqdi. To'g'ri, meni aldab o'ldirib lekin anaqa prosmotrlari ham yaxshi bo'ldi. Stream sniperli qiziqtirishdi, qiziq kontent bo'ldi. Kontent qiladiganlardan hozir ana ham bor, masalan, Xorazmlik o'zlarimiz kapuchino bor. Lekin sizlar bilan ozgina anisi bor, konflikt siz bilan konflikt katta konflikt. Men bilan zo'rona qilib streamimni boshida kirgan stream sniperlardan vot kapuchino bor menda. Kapuchino men ham streami boshidan ham kirardi. Geraklan bor edi ana boshida. U payt hech kim kam payti baribir stream sniperlik. Mayli, endi stream sniperlik temasini ochganimiz uchun kapuchino bilan bo'lgan vaziyatni aytib o'tmoqchiman, chunki boshqa vaziyat bo'lmaydi. O'zi mehmonsiz, lekin vaziyatni odamlarga tushuntirmasam bo'lmaydi, chunki juda ham ko'pchilik yozishyapti directingga, Telegramdan ham, Instagramdan ham. No, bir tarafdan men xursand bo'ldim, chunki aktivim axvatim ham oldingiga nisbatan ancha oshib ketdi. Bu tarafdan men xursandman, lekin odamlar noto'g'ri tushungan vaziyatdan bo'ldi. Hozir kapuchino bilan biz yaxshimiz. Birinchi nimadan boshlandi? Kapuchino bilan biz yaxshi edik, hammasi cho'tki edi. Men bolachani yaxshi ko'rardim. Eski streamlarimni topib ko'rsanglar bo'lardi. Bir kun challenge bajarayotgan vaqtim edi. 1 millionlik challenge edi. 25 ta 30 ta kill qilishim kerak edi Erangilda. Ko'pchilik o'lib beryotdi. Menga harakat qilib, maza qilib otishyapman. Anaqa keldi-da, o'shanda ham qasr paytingda undan oldinroq edi. Shuna kapuchino keldi, pichoqlab ketdi. Men jahlim chiqib, bittada reaksiyada o'zimdan yomon so'z chiqib ketdi. O'sha momentini u kesib qo'yib yubordi. Hammada bo'ladi. Uni yomon niyati bo'lmagandir, lekin men unda pul uchun challenge bajarayotgandim-da. Hozir pul yutib olaman, 1 million donat keladi deb xursand bo'lib turgan paytimda buzib qo'ydi-da, o'ldirib yubordi meni. Pichoqlab o'ldirgani uchun sen bo'la menga juda ham alam qildi. O'shaning shu bo'yi jahlim chiqib, u bolani durzalarimdan o'chirib tashlab yo'q qilib Shu bo'yi streamsdan komandasini yig'ib olib kelishardi. No, oxiri menga yozishdi, "Opa, dobri bo'lamiz, dobri video chiqaramiz" deb. Afsuski 10 kundan beri stream qilolmayman, o'shancha ham video chiqarishyapti. No, biz hozir kapu bilan kecha bilan yaxshimiz. Vot mana horror million marta chopganman, lekin opa deb keladi o'sha bilan shuda. Stream sniperlardan shu. Demak, sizga oxirgi savolim. Pro igrok bo'lish yoki shunchaki streamer bo'lish, qaysi birini tanlaymiz? Men o'zim streamerchalikdan boshlaganman, lekin men pro igrok bo'lishni tanlayman. Lekin hozir agar siz pro igrok bo'lishni tanlasangiz, streamdan voz kechishingizga to'g'ri keladi. Rozimisiz? Lekin ko'p odam baribir stream ham qiladi-yu. Eplasa bo'ladi, to'g'ri. Tomila bor. Lekin pro igrok nimaga bo'lmoqchiman? Chunki pro igrok bo'lgim kelgan narsa buni masalan streamercha bo'lishda etap masalan buncha obunachi taniydi, uncha obunachi taniydi, lekin pro igroklar masalan O'zbekiston uchun ham hozir mana Arkrit jamoasi bor. Vot uni masalan da stream qilmasa ham уже весь мир taniyapti u. Hammamiz shonib mo'ltillab qarab turibmiz, yaxshi natijalar ko'rsatib. Hamma taniyapti. Men bittada tanishdi-da. Masalan streamerchalikda etap ekan boshqa davlatlarni ko'rish. Streamerchalikdan ham undan olib qarasa eplasa bo'ladi bu narsani. Lekin pro igrok nomi bilan ko'tarilish boshqacha hurmat. Streamer bo'lib streamerchalik bo'lish, ili streamerlik bo'lish ham boshqacha hurmat, lekin men ko'pincha pro igrok deyman. Chunki streamer bo'lib pro igrok bo'lish ikkalasini bitta vaqtda eplasa bo'ladi, lekin pro igrok bo'lmoqchi bo'lsangiz, kontent ko'proq qila olmay qolasiz, chunki ko'proq turnirlar o'ynash kerak bo'ladi. Turnir o'ynagan paytimda rostdan u paytda stream qilmasdim, lekin уже men turnir sferada tanishib boshlashuvdi. Voy, men GLX bo'lib o'ynaganman u paytda. Voy, GLX bo'ynика bo'ldi bu squad bilan mana shunaqa to'padillarni yaxshi olganmiz, qizlar squadimiz. Esimga tushib qoldi. Bonika qanday kelib chiqqan? Bonudan, to'g'ri? Bonudan, lekin bir tarafdan men bu Xorazmli Asloyn degan qo'shiqchi bor, bilasizmi? Asloyn rep etadigan. O'shani biz ham maktab vaqtida Monika degan qo'shiq chiqdi. Monika deb. Keyin o'shandan keyin menga hazil qilib, o'sha Monikani Bonika deb urishardi-da. Bonika deb sinfdoshlar orasida chiroyli lekin. Keyin keyin Bonika bo'ldi. Instagramnikim Bonika bo'lgan, keyin lekin Fabrikda unaqa bonika bo'lmagan. Menda o'zi YouTube'da ham unaqa ideya yo'q edi. Men birinchi Lyubimka qo'yaman degandim. Lyubimka или bo'lmasa Ponchik. Chunki hamma men Ponchik deydi. Shochkalarim uchun. Loppa. Shu narsa uchun Ponchik deyshar, Ponchik qo'yaman, или boshqa deb turib, keyin qarasam Ponchik ham bor ekan. Lyubimka ham bor. Keyin необычный bo'lsa, pусть bonika bo'lsin, bonika qo'yib ketgan shu bilan. Shunday chiqdi. Ajoyib. Yaxshi, men o'zim shaxsiy savollarim tugadi. Endi obunachilar savollariga o'tmoqchi edim, lekin
uzr so'rayman obunachilari, o'qishga ulgurmadim chunki videoni bugun qo'ygandik. Lekin bitta savolni ko'pchilik berishgan. Ziko. Xohlasangiz ayting, xohlamasangiz aytmayman, bu haqda majburlash xohlayman. Ziko bilan munosabatingiz qanday? Biz yaxshi munosabatdamiz. Do'st, yaxshi, yaqin sifatida ko'pdan beri o'zi old vaqtidan beri men Zikoni tanirdim, lekin endi ular baribir meni tanishga mas'ul emaslar. Men demayman, hali ham aytib o'tdim, kuzatganman. Ziko bo'lsa SNG bo'yicha tanilgan topovoy TDMlarda bo'lgan. Ruslarnichida ham ko'pchilik Ruslar, tanishardi. kazaklar, polniy hammasi tanishgan. Keyin uni kuzatardim, вот Lanlada, boshqa joylarda shunaqa ko'rishib, shunaqa tanish bo'lib qoldik. Shapshin ham shunaqa. Demak, yaqin do'stsizlar. Ajoyib. Shunaqa bo'ladi. Ha, mana savolingizga javob. Ko'pchilikdan shu savol kelgan ekanda, qolganlarini o'qishga, qolganlari shu qayerda yashaydi, qachon tug'ilgan, shu bir xil savollar. O'shani polniy video davomida ko'rib olishinglar mumkin. Eng qiziqtirgan savol, bu haqda men o'zim so'ramoqchi emasdim, sizlar so'raganinglar uchun bilib berdim. Demak, Bonika va Ziko shunchaki do'st, yaqin do'st, content maker. Demak, endi blitz savollarga o'tamiz, ya'ni tezkor savol-javoblar. Siz uchun 10 ta savol tayyorlab qo'yganman. Birinchisi, o'yin boshida hot drop yoki xavfsiz loot? Xavfsiz loot. Xavfsiz loot. Uzi yoki DBS yaqin masofada? Men DBS yoqtirmayman unchalik. Uzi zo'r. Letik yoki shoot? Skilllar. Shoot ko'proq yoqadi. Levik yoki Erangel? Erangel. TDM yoki klassika? TDM, конечно. 15 Pro Max yoki iPad device? iPad Streamerlarga kerak narsa. Akem yoki Yumpi? Men Yumpini sevaman. Lekin Yumpini, конечно. Faron yoki Voron? Faraon baribir nom beradi. Buggy yoki Mirado? Mirado vosh tez. Eng tez aniqligi. Yaxshi loot yoki yaxshi pozitsiya? Yaxshi pozitsiya, главный rol o'ynaydi baribir. Rahmat, javoblaringiz uchun rahmat. Savollarimiz ham mana o'z nihoyasiga yetyapti. Demak, podkast sizga yoqdimi? Podkast to'g'risini aytsam, reально yoqdi. Men kirishib ketyapman, shunaqa aytib bergan. Kelib hayotim ham polniy. Men birinchi marta bo'laman dedim-ku, menga slishkim yoqdi. Ishoninglar, berilib ketyapmiz. Orada ko'rdingiz, texnik nosozlik bo'lsa ham biz gaplashib ketyapmiz bu tarafga qaramasdan. O'zi men mo'ljal qildim, har bitta streamer bilan 20 minut, 30 minut olishdi. 1,5 soat bo'lib ketdi. Hozir kamerachilarimiz yetishyapti. 1,5 soat bo'lib ketdi, zapislarda shunchalik kirishib ketganimizda, может, ikkalamiz dugona bo'lganimiz uchun bo'lishi mumkin. Podkast menga ham juda ham yoqdi. Tashrif buyurganingiz uchun juda ham rahmat. Toshkentda bo'lganingiz bizga ancha plus bo'ldi. Lekin boya aytganimdek, kameralar bilan Xorazmga borib bo'lsa ham olib kelardik. Chunki siz bilan ketaman-da endi. Gaplashish muomalangiz, chiroyli gaplashishingiz ko'pchilikga yoqadi, menga ham yoqadi. Yuzlaringizdan harakatni tuyalganingizdan, menimcha obunachilarga ham juda ham yoqdi deb o'ylayman. Videoni oxirigacha ko'rganlar bo'lsa, rahmat. E'tibordan qoldirmasdan oxirigacha ko'rganinglar uchun. Xudo xohlasa, keyingisiga kim kelishni xohlagan bo'lardingiz o'g'il bolalardan? Chunki qiziqroq bo'lish uchun bir safar qiz bola streamer, bir safar o'g'il bola streamer chaqirmoqchiman. Kimni maslahat berasiz bizga? Zikoni. Mana shunday tasavvur o'ylab turdim. Keyingisiga Zikoniga aloqaga chiqib chaqirishga harakat qilamiz, lekin obunachilardan ham fikrini so'raymiz. Kimni chaqirishni xohlaysiz? Kommentariyada yozsanglar, biz orasidan tanlab, xudo xohlasa, keyingi videoda o'g'il bola streamerni taniymiz. Menga rosa ham yoqdi. Podkastingizga omad tilayman. Rahmat katta. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Men demakdi, to'g'risi, yana ham bir marta millionlar bo'lib ketayman shu yo'nalish bo'yicha. Xudo xohlasa, ishonchinglar uchun kattakon rahmat. Obunachilarga qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa, bemalol yetkazsangiz bo'ladi. Endi, конечно, streamlaringiz orqali yetkazsangiz ham bo'ladi, но mana obunachilarimga bemalol kameraga qarab. Filizani obunachilariga, baribir meni ham kuzatishadi. Mana obunachilarimga ham, Filizani obunachilariga ham birinchi baribir maktabchilar kuzatadi. Maktabda yaxshi o'qinglar. Bu birinchisi. Keyin mana shu videoni polniy tarqatib, podkastini polniy поддержка qildilar Filizani, chunki bu необычный kontent. Buni ko'tarish kerak, dальше. O'sha uchun поддержка. Zo'r bo'lsin. Rahmat kattakon. Endi bizani bitta urf-odatchamiz bor. Endi bugun o'ylab topdik buni. Sizni qo'lingizni olib qolamiz. Tip pechat? Da, pechat qilib olib qolamiz, kraska surib. Bu sizga anaqa emas. Hozir kameralarni pauza qilib turib boshdan olamiz. Addushira. Demak, Bonika Xorazmga ketib qolishlaridan oldin biz ulardan esdalik olib qolamiz.
Qo'lingizga bersangiz, qo'lingizga men kraska bo'yab qo'yaman и mana bundoq qilib bosib qo'yasiz. Lo'ppi qo'llaringizni baring. Hozir yana budniyroq qilib surib qo'ying. Manimcha bo'ladi, rassom bo'lib ketdim bir chekkaga. Oppa. Ana. Zo'r. Endi nikingizni yozib qo'ysangiz, чтобы ajratib olish uchun boshqalarnikidan unda tagiga yozib qo'ysangiz bo'ladi. Yozilyaptimi? Voy, zo'r chiqargan. Da. Sanani ham yozib qo'ysangiz. Zo'r esdalik bo'ladi u. Vaqt Da. o'tgan ekan вообще. Chunki shu loyihani deb 15 kunlab uxlamasdan tayyorlanyapmiz-da. Lekin zo'r ana bo'lsin Ana. Esdalik uchun rahmat. Hammaga xayr, keyingi sonlarda ko'rishguncha. Всем пока. Yes! Tugadi! Woo!